G'azoni ko'ryapsizmi? Parashutdan yo'l yopiq, parashutdan jo'natilyapti. Parashutda borayotgan yordam nima bilasizmi? Ishoraq. 2 oylik chaqaloqqa smes borayapti. 2 oylik chaqaloq Muhammad degan bola smes yo'qligidan o'ldi ochlikdan. 2 oylik bola. Siz shu vaziyatda 2000 dollarga chiqib shubasini reklama qilayotganlar ko'rsin. Men o'sha kuni qizimga xat yozdim. Bolam seni ulg'ayishin shunaqa davrga to'g'ri kelyapti. 2 oylik chaqaloq Muhammad ochlikdan o'lgan davrga to'g'ri kelyapti. 17 mingdan ortiq bola o'lgan davrga to'g'ri kelyapti qurolli to'qnashuvlarda. Ukrainadagi bolalar qochqinlikda dunyoda sarson bo'layotgan davrga kelyapti. Minglab bolalar dengizning ustiga cho'kib chiqib qolayotgan kunga to'g'ri kelyapti. Bolalar bola bo'lib kulmayotgan kunga to'g'ri kelyapti sani ulg'ayishing. Hamma narsani sening uchun qilishga harakat qilyapman. Lekin qilyapman-u, sani oldingda qancha xursand bo'lsam, dunyoni bolalarini oldida shuncha vijdonim qiynalyapti. Tushunasizmi? Qizim kun kelib bu narsani oq qorani taniganda o'qiydi. Va ki ilohim o'shanda etdim. Sen bu xatni o'qiyotganingda dunyo tinch bo'lsin.